assalomu alaykum youtube kuzatuvchilari va goldgomus qorakul kanali obunachilari mana ikkinchi ishimizni ham yakunladik Bu buyog'i ustiga olib samonni yopib bunisini ham xuddi shunday qildik mana ustiga oldikda bir xil qilib chiqdik hozir ustini yopamiz. yopamizda yaxshi suv berib chiqamiz ikkalasiga qolgan chalalarni ham yeb turgancha shunday turadi keyin unga to'rt besh kun su bir suv bermay turamiz namligini o'zi ost osta namligi pasaygan sari chuvalchanglar pastga tushib boradi keyin yonboshidan oziqasini berganda chuvalchanglar sekin astalik bilan yangi oziqaga o'tib boradi yup shunday qilib chiqasiz mana yangi boshlaganlar bo'lsa yangi boshlamoqchi bo'lganlar mana shu videolarimiz foydasi tegsa biz xursandmiz manakisini yopdik oz bunisini ham ustini yopamiz namligini suvini berib qo'yamiz shu bilan videolarimiz yoqqan bo'lsa hammaga rahmat sog' bo'linglar